Buni qayerda o'rgangansan? Nimani? Ustachilikni. Bu hamma qizlarni ham qo'lidan kelavermaydi. Boshqa qizlardan farqli poygadayam o'zaman. Buni bilaman. Sen esa zo'r chizasan. Hamma bolalarni ham qo'ldan kelavermaydi. Mayli, tushundim. I came across a fallen tree. I felt the branches. Faqat o'zimiz biladigan bir joy topishimiz kerak. Qanaqa? Masalan, ertaklardagi qirolliklarga o'xshagan. Faqat ikkimiz bilamiz. Bilmasam, qanaqasiga? Ya'ni masalan, u yerga mana bu sehrli arqon yordamida tushib qolsak. Sehrli arqon deysanmi? Ha? Sinfdoshing Lesli o'ldi. Bugun ertalab anhorga tushib ketibdi. Arg'imchoq uchmoqchi bo'lgan ekan, arqon uzilib ketibdi. Boshi bilan tushgan. Yo'q. Uzilishi mumkin emas. U arqon juda mustahkam.